Şöyle do'stlar, bugungi video roligimizda biz yani Minecraft'da kuchayamiz. O'ta geniy joyda paydo bo'ldim. Ishtirok olib olamiz momentlarni. Yonimda daraxtlar ham bor ekan-ku, hammayli. Qani bu tushib qoldim. Lekin menga bunaqa o'rmon to'g'ri kelmaydi. Menga unaqa chisni o'rmonlar kerak emas. Mana shunaqa o'rmonlarga yoqadi. O'sh kanalga obuna bo'ling, like bosing. Bizdan esa juda ham yaxshi videolar chiqadi. Sizlar esa sizlarning kanalga obuna bo'lishingiz va like bosingiz bizga motivatsiya bo'ladi. Motivatsiya bizga juda ham kerak bo'ladi. Motivatsiya bilan biz sizlarga juda ham yaxshi ko'p videolar chiqarib beramiz. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Shuning uchun ham like ham bosinglar, kerak bo'lsa kommentariya yozinglar, kerak bo'lsa qo'ng'iroqchani ham bosib tashinglar. Qo'ng'iroqchani bosinglar, har doim yangi video chiqarsam sizlarga birinchi bo'lib yetib boradi. Xabar bilan ting keladi. Xabarni ustiga bosasizlar-da, video ko'rib o'tiraverasizlar. Shuning uchun kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni esdan chiqmasin. Qani unda biz tezroq kuchayamiz. O'nta daraxtim bor, yaxshi, qaroqda, yaxshi. Mana tezlashib boramiz. Minecraft qiladigan ishimiz birinchisi temirli aslaha qilish, ikkinchisi olmos topish, olmosdan aslaha qilish, uchinchisi nezerga borish, nezerdan ender marvaridlar va tayoqchalarni olib kelish va sehrli storyni yasaymiz. Yana kamiga uy ham qurib olamiz. Oxirida uy qurib olamiz. Nezerdan qaytib uy qurib olish kerak-da, chunki uysiz qanday kuchayamiz. Uy bo'lmasa biz hamma narsamizni ko'chada yozishimiz mumkin. Agar qishloq topib olsak, qishloqdan bitta uyni olib ana shu yerda yashashimiz mumkin. Lekin qishloqdan topish ancha qiyin, chunki bu yana Minecraft emas. Minecraft'im ham bor, haqiqiy Minecraft. Google'dan tortganman. Google Play'dan emas, Google'dan tortganman. Ya'ni Google Play'dan, voy mana Google Play'dan tortibdi. Yana Google Play'ga kelib Google'dan men haqiqiy Minecraft o'ynayman, torta olaman deb bir paxta torta olmaylar lekinlar. Uni ham Google'dan tortganman. Bir paxta torta olsanglar, pulga kuyasizlar-da, pulga. Men pulga sotib olmaganman Minecraft'ni. Kerak bo'lsa videoda oxirida ham ko'rsatib beraman sizlarga Minecraft'ni ishonmayotganlar uchun. Videoda oxiri bo'lsin ko'rasizlar. Shu Minecraft bor desam ishonmayotganlar, hozir o'z ko'zlaringlar bilan ko'rasizlar. Ko'rganinglardan aytasizlar, to'g'ri aytibdi, men ko'rishlamabman, qilib bir balolar deb tishaysizlar. Xo'sh. Yarashni olib olamiz. Endi ana bu yerda pastda qo'y, cho'chqa, shunaqa narsalar bor edi. Mana qo'y kakras yotoq uchun kerak bo'ladi. Ketdi. Endi cho'chqani cho'chqani o'ldiramiz. Bu esa bizga ovqat sifatida yaraydi. To'g'ri, cho'chqa harom. Uni yemaslik kerak, lekin bu Minecraft endi och qolib ketsak, ana nima bo'ladi? Ozgina daraxt chopib olamiz. Daraxtni tugab qolsa yo'q bo'lardi. Yana daraxt izlab bo'lib yurmaylik, To'g'ri, daraxt serob, lekin anaqa nima deydi? Ating ko'kra. Cho'l biyomlarda bo'lib qolsa, yana daraxt yo'q. Ana bu yerda kakras ko'mirlar koni bor-ku. Erta haqiqiy ko'mir bor ekan. Yaxshi, lekin biz mana bu yerda ko'mir olishimiz kerak, lekin ko'mirni mayli keyin olaveramiz. Pastroq joydan olaylik. Mana bunaqa joylardan olamiz ko'mirni. Tepaga chiqsak hamma ko'mir pastga tushib ketadi-da. Undan keyin uni ter, mana bu yerdan pastga tushib ketadigan joy bor ekan-ku, mayli. Tovuq urashga tepadagi hammani yoki chiqimni qo'ya qolamiz. Xo'sh, mana bu universalda narsalarni tepaga olib qo'yadi. Pastga sekin astalik bilan tushib ola qolamiz. Nima o'tirib oldik? To'xtanglar, mana bu yerda ko'mir ko'ray. Pastga tushib ketamiz. Xo'sh, ozgina qumka olib olamiz. Chunki uyquyotganimizda kerak bo'ladi. Mana 12 donadan 32 bo'lsa yaxshi. 12 dona kavlab olsak bo'ldi. Mana bu yerda loyni kavlab chiqib ketamiz. Chiqib loyni joyiga qo'yib
qumni tepaga olib qo'yamiz va ariqdan kesib o'tamiz. Ya'ni ko'ldan ariqda yursa mana bo'lmaydi-da deb. Qornim ochdi. Lekin haligacha bironta yeydigan narsa olganim yo'q. Faqat qo'y, 2 ta qo'y, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta. Oho, qo'ylar do'koniga tushdim-ku. Lekin mana bu 2 ta qo'y bizga yetadi. Lekin har ehtimolda kerak bo'lib qolsa-chi, mayli. Mana olamiz bularni ham. O, sigir, 3 ta sigir. Bu degani ovqat masalasi hal. 3 ta sigirdan, oho, go'shtlar qancha shuni bilasizlarmi? O, yaxshi 2 ta tushdi. Narada yana bitta sigir ko'rgandim. Shuni ham chopib kelamiz, mana bu qo'ylarni ham o'ltirib yuboramiz. O, 5 ta ovqat, yaxshi. Xo'sh, mana buni ham o'ltirib olaylik. Mana berga ke, jonga tegding. Yaxshi, 8 ta ovqat bo'ldi. Video 6 daqiqa bo'libdi. Xo'sh, qani unda birinchi bo'lib bu ana yerda qo'ylarni chopib olaylik. O'ltirib ketaylik deganim, chopib olaylik deyman. Ko'rdinglarmi, havoda turganini o'ltirib yubordim. Bo'ldi, mana shular yetadi. Yana 2 ta sigir, yana 2 ta sigir. O'zi bo'yi yo'q, 4 ta sigir. Mayli, bitta xom go'sht deb yuboramiz. Yugura olmay qolsak, yana o'lib ketmaylik. Hech bo'lmasa xom go'sht desak, sal ko'proq yetadi ovqatimiz. Tezroq buni ham ye. To'xta. Aytgancha uyimizni yoniga tosh generator ham qo'yib qo'yamiz. Konga tushib o'tirmaymiz. Ashitdan generatordan toshlarni kovlab olaveramiz. To'xta, la'nat sigir, men seni o'ldirishim kerak, go'sht kerak menga. Tering 4 ta bo'ldi. Yes, teri 4 ta bo'ldi. Hozir bu yerda o'zimizga oyoq kiyim yasab olishimiz mumkin. Agar mana bundan ham teri tushsa, to'xta. Yo'q, bundan teri tushmadi, mayli. Bu yerga versakni olamiz, qo'yamiz. Yotoq yasaymiz, oyoq kiyim yasaymiz. Teridan yaxshi. Xo'sh, bu yerda versakni. Ikkita pechka yasab yubordim. Mayli, bittasida qumni eritamiz. Bittasida esa mana shuni eritamiz. Ko'mirni ishlatmay turaylik, hay. Ko'mir kerak bo'ladi-da, hozir men berdim ozgina. Mana bu narsalarni deb olib qo'yadi, mana bunday qilib. Mana bu yerda ozgina daraxtga olib olsam, menda bab yoqib beraman. O, ana yerda ko'mirlar bor ekan-ku. Men har ehtimolda mana bularni to'lay olishim kerak. Lekin ovqatlanib olishim kerak, chunki qornim och juda ham. Ko'rib turibsizlar, chekkadagi men ovqatim. O, temir ham topdim. O, temirlar ko'ngli, temirlarga boymiz endi. Bizda boy deylar. To'g'ri, meni boy deylar. Sizlar emas, men boyman, sizlar emas. Ayniqsa men boyman. Tushundinglarmi, sizlar boyatcha emaslar-ku, o'rtachasiz. Voy! Qop ketdim, la'natini bolasi. Og'zingga tichay. Son omonchi ketatsam bo'ldi shu kundan. Hali ko'mirga ulashim kerak. Qorong'i tarafda turadi hamma narsa ham. Mashkonni teparoqda bo'lsa bo'lmaydimi? Qornim och qopti. Ovqatga yugurib yetib olishim kerak. Yetib olish kerak. 4 tagina olibdi, 4 tagina. Bu oynak-ku. Mayli, mana steak, steak yeyman. Ana. Bo'ldi, hozircha qornim ozgina to'ydi. Bizda 13 ta temir bor. Endi pastga tushib chiqishimiz kerak yana. Chunki ana yerda ko'mirimiz qolib ketdi. Ko'mirni olib olishimiz kerak biz. Ko'mir kerak bo'ladi hali. Chunki boya ana yerdan juda ham ko'p ko'mir kovlashim kerak edi, lekin kovlamasdan ketib yuborganim uchun hozir ana yerda faqat taxta yaqdim. Bu yerda ham daraja ham tushadi. Biz hali kiyimlarimizni sehrlashimiz ham kerak. Lekin boshida terili yoki temirli kiyim aslahalar ham bo'lib turadi, olmaslikka o'tganimizgacha. Chunki temir va terilik olmaslikka joy undan emas-ku, lekin yaxshiroq. Lekin olmasdan kam narsa yasaymiz, lekin temirdan juda ham ko'p narsalar yasab yuboramiz.
har xil nimadirlar, bir bolalar yasasatib bo'ladi temirdan. Shu mana bu yerda mana bu ham pishibdi, bu ham pishibdi, hammasini olamiz. Mana bu yerdan glas, mana 36 ta glas tayyor. Mana bu yerga bularni bu yerga yarmini solamiz, bu yerga ham yarmini solamiz. Endi mana bu yerga taxta qo'yamiz, 4-5 ta. 5 ta. O'shaning nechta daqiqa shunday bo'lib, kech ham tushib qolyapti shekilli. Mana kech tushyapti. Quyosh ko'zini qamashtiryapti, mazza. Xo'sh, endi bunday qilsak, mana bu yerda oyotog'imizni olamiz, mana bu yerga qo'yamiz, spawn point bosib qo'yamiz. Spawn point bo'lsa biz xavfsizroq bo'lamiz. Oho, mana bu yerda sigir bor ekan, sigirni chopib kelay. Yo'q, uni ertaga topamiz, hozir yurmaymiz. Maxluqlarning orasida qolib ketsak, nimadir bo'ladi, chunki kamiga mana bu yerda ham tom bor, uxlaymiz. Ertalab bo'lish bilan sigirni yoniga yuguraman, ketdik. Chunki bu yo'qolib qolishi mumkin sigirlar o'z-o'zidan. Endi olaman degan narsangiz yo'qotib qo'yasizlar. Endi oldim degan narsalarni yana o'lib yo'qotib qo'yasizlar. Xo'sh. To'xta la'nat sigir, mana buni. Mana 3 ta stek, yana 3 ta stek tushdi. Ya'ni molni go'sht tushdi, bizda esa oho, stekdan 13 ta. Biz boyvachamiz deb-ku, sizlar ishonmaysizlar. Menda bitta to chicken bor. Chicken go'shti pishmagan hozirchalik. Lekin bizda 13 ta ovqatimiz bor hali. Hali pishmagan bo'lsa ham yevoramiz. Chicken. Bittagina qo'shib berdi. 7 ta pishdi. Yaxshi. Molades. 13 ta anaqamiz bor. Lekin videoni to'xtatadigan vaqtimiz ham kelib bo'lyapti. Shuning uchun sizlardan uzr so'raymiz. Keyingi videogacha bo'lamiz. Birga bo'lamiz. Hozir oddiy o'zimni shunday ishtasiga o'ramasdan tashlab ketsam, meni chopib tashlashadi bu yerda. Shuning uchun mana bu yerda kovlaymiz. Kovlaolmayapti. Mana kirib olay ichiga. Mana bu yerga qo'yamiz. Xo'sh, mana bu yerni kovlab ichkariga kirib olamizda. Kovlab ichkariga kirgandan keyin mana bu yerni yopib qo'yamiz. Mana bu yerni yopib qo'ysa bo'ldi. Endi videoni to'xtatamiz. Hammaga xayr.